Shayboniylar. Bu yoqda Temuriylar. Temurlar. U tomon Asharxonlar ekan. Ishtarxon. U tomon Mang'itlar. Tiriklikda urushib jasaddan jon chiqqandan keyin birga yotibdilar degan qalay xudolik. Havolanib uchgan zarrayu qumlar suvga yetib kelgach yeldan-da qolar. Tog'lardan sel bilan oqayotgan toshlar tuzga yetib kelgach seldan-da qolar. Bu dunyo aldoqchi, ishonma unga, otangdan qolgandir, sendan-da qolar. Yo'lga chiqsang, o'ngu so'lingga qara. Qancha shahar, qancha mozor, qancha maqbara. Bunda barcha tengdir gadoyu to'ra. Sozanda chalayotgan nayingdan so'ra. Sozu, nozu, raqqosa, eski nog'ora boshqalardan qolgan, sendan-da qolar. Mana.